Cihandaki songi vaziyat. Rossiya aerokosmik kuchlari New Yorkdagi pozitsiyalarga FAB aviabombalari bilan zarba berdi. Gap Donetsk viloyatining New York aholi yashash maskani, sobiq Novogorodskiy haqida boryapti. Rossiyaning BMTdagi doimiy vakili Nebenzi bayonoti. Ukrainaga ajratiladigan pullar asosan AQSh harbiy sanoat kompleksiga kiritiladi. Kiyev uchun jang maydonidagi salbiy vaziyatni o'zgartira oladigan bunday mo'jizaviy qurol yo'q. G'arb nafaqat tanlab ko'rlik namunasini ko'rsatibgina qolmay, balki Rossiya hududiga hujumlarni ochiqdan-ochiq rag'batlantiradi. G'arblik Kiyev homiylari o'z yordamlarini Ukraina mudofaa sifatida ko'rsatishga qanchalik urinmasinlar, o'ylaydigan va xolis odam Kiyevga harbiy yordam bermasa, mojaro tezroq tugashini tushunadi. Muzokara yangi hududiy voqeliklarni hisobga olgan holda o'tkazilish kerak. Shveysariya uzoq vaqtdan beri g'arb sanksiyalariga qo'shilib, Kiyev rejimini ochiqdan-ochiq qo'llab-quvvatlab, o'z xolisligini yo'qotdi. Urush boshlanishiga turtki bo'lgan asosiy sabablar hal qilinishi kerak. Rus tilida so'zlashuvchilar va oshchiliklarning huquqlarini ta'minlanishi kerak. Ukraina neytral maqomga qaytishi kerak, deb ta'kidladi u. Shimoliy Koreya yadroviy kuchlarini shay holatga keltirdi. Shimoliy Koreya o'z qurolli kuchlarini yadroviy to'xtatib turish uchun yuqori shay holatga keltirdi. Pxenyanning da'vo qilishchi, bu AQShning yadroviy kuchlarining tayyorgarligini sinovdan o'tkazgan harakatlarga javoban qilingan. Bu Ukrainaning o'limini anglatadi, Dmitriy Medvedev. Kecha Zelenskiy Ukrainaning qonuniy prezident sifatida so'nggi kunini o'tkazmoqda. Prezident saylovlari o'tkazilmaganligi sababli ertadan boshlab u Ukrainaning noqonuniy prezidentiga aylanadi. Qonunlar bilan manipulyatsiyalarning barchasi faqat bitta narsani anglatadi. Shakllanib ulgurmagan Ukraina davlatining o'limi, dedi siyosatchi, Ukrainadagi saylovlarning bekor qilinishini izohlar ekan. Agar bugun Ukrainada saylov o'tkazilganda edi, Zelenskiy boy berishi muqarrar edi. Shu sababli u o'tkazmatlik uchun qo'ldan kelgan hammasini qildi, dedi Dmitriy Medvedev. Estoniya bosh vaziri Kallasning ta'kidlashicha, NATOga a'zo qator davlatlar Ukraina hududida Ukraina qurolli kuchlarini tayyorlashni boshlagan. Kaya Kallasning qayd etishicha, NATO ittifoqchilari Ukrainaga harbiy xizmatchilarni o'qitish uchun yuborishdan qo'rqmasliklari kerak. Uning so'zlariga ko'ra, bunday qarorlar alyansni Rossiya bilan urushga tortmaydi. Bu o'z-o'zidan alyansni kollektiv mudofaa bo'yicha 5-chi moddasini qo'llanishini anglatmaydi. Fransiya telekanallaridan biri Hamasga tayanib, halokatga uchragan Eron rahbar vertolyotining uchuvchisi Mossad agenti Eli Kaptar bo'lgani haqida xabar berdi. Eronliklar masjidlarda mamlakat rahbarining o'limi haqidagi e'lonni chuqur qayg'u bilan kutib olishdi. Yevropa rasmiylari Slovakiya bosh vaziri Fitso suiqasidan so'ng NATO ishga yanada putur yetkazishdan xavotirda. Financial Times. Bloomberg Eron rahbarining o'limi nimani anglatishi mumkinligini tahlil qildi. Neft. Eron OPEC a'zolari orasida ishlab chiqarish hajmi bo'yicha 3-chi o'rinda turadi va ishlab chiqarishni oshirishda davom etmoqda. Asosiy xaridor Xitoy hisoblanadi. Rossiya Eron Moskvani uchuvchisiz uchoqlar bilan ta'minlaydi. Undan qurol, jumladan havo hujumidan mudofaa tizimlari va qiruvchi samolyotlar sotib oladi va Busher atom elektr stansiyasi qurishda Moskvaga tayanadi. Tehron Rossiya bilan birga Suriya rahbari Bashar al-Assadni qo'llab-quvvatlaydi va Moskvaning AQShning yaqin sharqdagi mavjudligiga nisbatan dushmanlik qiladi. Isroil Raisi o'limi ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarga ta'sir qilishi dargumon, chunki ular o'rtasidagi ziddiyat o'nlab yillardan beri davom etmoqda. Saudiya Arabistoni 2023 yilda mamlakatlar Xitoy vositachiligida 7 yillik tanaffusdan so'ng diplomatik munosabatlarni tikladilar. Xitoy Raisi Pekin bilan aloqalarni mustahkamlashga intildi. 2023 yilda Xitoyga bordi va Xitoy rahbari bilan uchrashdi.